2022-2023 yilgi kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish borasida Buxoro viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan baxtsiz hodisalarning oldini olish va yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida profilaktik ishlar amalga oshirilmoqda. Muxbirimiz tomonidan tayyorlangan lavhada mavzu tafsilotlari batafsil davom ettiriladi. Kogon tumanidagi Sarayon mahalla fuqarolar yig'inda navbatdagi profilaktik tadbir amalga oshirildi. Hududda mavjud ko'p qavatli turar joylarda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik soha mutaxassislari ishtirokida o'rganildi. O'rganishlar jarayonida favqulodda vaziyatlar bo'limi, Kogon tuman gaz ta'minoti xodimlari, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi, hududiy bo'linmasi hamda hamkor tashkilotlar vakillari mahalla ahli bilan uchrashdi. Fuqarolarga kuzgi-qishki mavsumda isitish moslamalaridan foydalanishda yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etishlari lozimligi ta'kidlandi. Shuningdek, jarayonlar davomida yong'inda saqlash jamoat birlashmasi tomonidan uylardagi tutun mo'rlarini tozalash ishlari olib borildi. Shu bilan birgalikda amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalar tushuntirildi. Ko'p holatlarda aholi tutun mo'rlarga qushlar in qurmasligi uchun ularni turli matolar bilan berkitishga urinadi va qishki mavsumda bu e'tiborsizlik sabab tutun mo'rlarining berkilishi oqibatida xonadonda is gazining tarqalishi sodir bo'ladi. Bu esa fuqarolar hayotiga xavf solishi, ba'zan hayotdan ko'z yumishlariga ham olib kelmoqda. Shu kuni tadbir jarayonida bunday oqibatlarni oldini olish bo'yicha ham xonadon egalariga tushuntirishlar olib borildi. Profilaktik tadbirlar jarayonida favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xodimlari safida bo'lgan tibbiyot xodimlari ham hududdagi o'zlari xizmat ko'rsatadigan aholi salomatligini nazoratdan o'tkazishdi. Ularga tibbiy xizmatlar ham ko'rsatildi. Tadbirlar jarayonida xonadon egalari tomonidan tushgan murojaatlar asosida Kogon tuman gaz ta'minoti xodimlari ko'p qavatli uylardagi gaz hisoblagichlarining nosozligini bartaraf etishdi. Bugun Sarayon mahalla fuqarolar yig'ini hududda aholining murojaatlari asosida ichki yo'llar ta'mirlanib, hudud obod etilyapti. Bunday tadbirlar ham albatta aholi farovonligini ta'minlash maqsadida amalga oshirilayotgan ezgu tadbirdir.